Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Yoshlar telekanali boshlovchisi jonli efir vaqtida boshi aylanib yiqilib tushdi. AQShda raketa uchirilganidan 2.5 daqiqa o'tib portlab ketdi. To'qayev Talibonning Markaziy Osiyoga qanday xavfi borligini aytdi. Britaniya Afg'oniston qo'shinlariga jumladan O'zbekistonga 28 million AQSh dollari bermoqchi. O'nlab ayollar Afg'onistonda Talibonga qarshi namoyishga chiqdi. Bismillahirrohmanirrohim. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkentda o'tayotgan Islom taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashining 46-chi yillik yig'ilishida ishtirok etdi. Meni o'g'limni vaksina olgani borgandi, tekshirmasdan vaksina ukollarini qildi. Shu bilan o'g'lim mazasi qochdi. Dunyodan ko'z yumdi. Aziz yurtdoshlar, agar bolalaringiz vaksina oladigan bo'lsa, yaxshi tekshirtirib olinglar. Yoshlar telekanali boshlovchisi jonli efir vaqtida boshi aylanib yiqilib tushdi. Test-top ko'rsatuv boshlovchisi Zahroxon Qilichevaning jonli efir paytida tobi qochgani haqida xabar qilingan edi. Kanal holat yuzasidan izoh berdi. Haqiqatan ham jonli efir paytida boshlovchi o'zini yomon his etgan. Natijada ijodiy guruh translyatsiyani to'xtatishga majbur bo'lgan. Zahro Qilichevaga esa zudlik bilan tibbiy yordam ko'rsatilgan. Uning tobi qochishiga umumiy holsizlik va bosh aylanishi sabab bo'lgan. Lekin u buni sezdirmaslikka va oxirgi soniyagacha kasbiy burchini bajarishga uringan. Ayni paytda telekanal boshlovchisining ahvoli qoniqarli va uning sog'ligi uchun jiddiy xavf yo'q. AQShda raketa uchirilganidan 2.5 daqiqa o'tib portlab ketdi. Amerikaning xususiy kompaniyasining Alfa raketasi AQShda birinchi sinov doirasida muvaffaqiyatli uchirilganidan bir necha daqiqa o'tib portladi. Raketa Kaliforniya shtatidagi Vandenberg aviabazasi joylashgan maydondan soat 21:59 uchirilgan. To'qayev Talibonning Markaziy Osiyoga qanday xavfi borligini aytdi. Afg'onistondagi vaziyat qo'shni davlatlarga tahdid ekani kundek ravshan, chunki AQSh harbiylari ketganidan keyin u yerda 85 milliard dollardan ortiq zamonaviy qurollar qolgan. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev Sharqiy iqtisodiy forumdagi nutqi davomida Afg'onistondagi vaziyatga to'xtalib, shunday fikr bildirdi. Menimcha bu ko'p aziyat chekkan mamlakatdan chiqadigan tahdid va xatarlar aniq. Amerikaliklarning ketishi bilan u yerda juda katta miqdordagi qurol-yarog' qoldi. Qochqinlarning chiqishi xavfi saqlanib qolyapti degan To'qayev. Davlat rahbari shuningdek Qozog'iston, Rossiya va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo davlatlar bilan bu nozik masalalarda yagona yo'lni tanlaganidan mamnunligini bildirgan. To'qayev Qozog'iston Afg'onistondagi vaziyatning rivojini va hokimiyatga kelgan toliblarning siyosatini diqqat bilan kuzatib borayotganini qo'shimcha qilgan. Bir so'z bilan emas, amal bilan hukm qilish kerak degan xulosaga keldik. Biz bu mamlakatda mustahkam tinchlik o'rnatilishini xohlaymiz. Degan u. Ma'lumot uchun joriy yilning may oyida AQSh boshliq xalqaro koalitsiya kuchlari Afg'onistonni tark etishni boshlashi bilan Talibon harakati hukumat nazoratidagi hududlarni egallab ola boshladi. Britaniya Afg'oniston qo'shinlariga jumladan O'zbekistonga 28 million AQSh dollari bermoqchi. Buyuk Britaniya qochqinlarni boshpana va sanitariya buyumlari bilan ta'minlash uchun Afg'onistonga qo'shni davlatlarga 30 million funt sterling, ya'ni 41,5 million dollar miqdorida yordam beradi. Bu haqda Buyuk Britaniya Tashqi ishlar vazirligi xabarida aytilgan. Bu summaning 10 million funt sterlingi gumanitar tashkilotlarga, shu jumladan Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha Oliy komissarligiga darhol berilishi kutilmoqda. Qolgan 20 million funt sterling Talibon hokimiyatiga kelgandan keyin Afg'onistonni tark etgan 10 minglab qochqinlarning og'ir yukini o'z zimmasiga olgan mintaqa davlatlariga berilishi rejalashtirilmoqda. Gap Pokiston, Tojikiston, Eron, O'zbekiston va Turkmaniston haqida ketmoqda. Biz Afg'onistondan qochayotganlarga yordam berishimiz va inqirozning mintaqaviy barqarorlikka putur yetkazishga yo'l qo'ymasligimiz juda muhim. Shuning uchun ushbu qutqaruv materiallari zarur. Ular hamma narsasini tashlab ketgan afg'onlarni boshpana va asosiy sanitariya gigiyena vositalari bilan ta'minlaydi deyilgan xabarda. Qayd etish kerakki, Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev Afg'onistondagi vaziyatning yuki Markaziy Osiyo davlatlari zimmasiga tushayotganini ta'kidlagan.
O'nlab ayollar Afg'onistonda Talibonga qarshi namoyishga chiqdi. O'nlab ayollar Afg'onistonda o'z huquqlarini himoya qilish uchun namoyishga chiqdi. Afg'onistonning Hirot shahrida 70 ga yaqin ayol namoyish o'tkazib, Talibonning yangi rahbariyatidan ayollar huquqlarini himoya qilish va kengaytirishni talab etdi. Taliban hokimiyatining birinchi davrida 2001 yilda AQSh rahbariyati tomonidan ag'darilishidan oldin ayollar va qizlar asosan o'qish va ishga joylashishdan voz kechgan. Hijob jamoat joylarida majburiy holga aylangan. Shuningdek, ayollar erkaklarsiz uydan chiqa olmasdi. Agar ular bizga aytishsa, biz hatto hijob kiyishga tayyormiz, lekin ayollarning maktabga borib ishlashini xohlaymiz. Ta'lim, xavfsizlik va mehnat bu bizning asosiy huquqlarimiz, deydi namoyishchilardan biri. Miting tashkilotchisi Fribi Kabrizanining aytishicha, ayollar yangi hukumat tarkibiga kirishi, xususan kabinet va oqsoqollar kengashiga qo'shilish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak. Uning so'zlariga ko'ra, afg'on ayollari so'nggi 20 yil ichida hozirgi narsaga erishish uchun ko'p qurbonliklar qilgan va bu bilan xayrlashishga tayyor emas. Biz dunyo bizni eshitishini xohlaymiz. Biz o'z huquqlarimizni himoya qilmoqchimiz, dedi Kabrizani va hozirda ko'plab ayollarga o'ldirilishidan qo'rqib norozilik bildirishga ruxsat berilmaganini ta'kidladi. Namoyish tashkilotchilaridan yana biri Basir Tagerning aytishicha, Talibon muhim qarorlar haqida ayollar bilan maslahatlashishi kerak. Biroq uning kuzatuvlariga ko'ra, ayollar Talibon yig'ilishlari va konferensiyalarida qatnashmaydi. Biz ularning yana ayollarga qarshi urushayotganini ko'rdik, dedi boshqa namoyishchi. Yosh afg'on ayollari, shuningdek ish beruvchilar ularni ishga borishni taqiqlab qo'yganini va jinsiga qarab ishdan bo'shatishini ham qayd etadi. Avvalroq 2-sentyabr kuni Talibon vakili Afg'onistonning yangi hukumatida muhim yoki yuqori lavozimdagi ayollar tayinlanmasligini aytgan edi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkentda o'tayotgan Islom taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashining 46 yillik yig'ilishida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida koronavirus pandemiyasining iqtisodiy va ijtimoiy oqibatlarini yengib o'tish masalalariga to'xtalib o'tdi. Mintaqamizda savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirish, Markaziy va Janubiy Osiyoning o'zaro bog'liqligini kuchaytirish, yangi transport yo'laklarini rivojlantirish borasidagi ishlar qayd etildi. Qator muhim tashabbuslar ilgari surildi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz onalar. Men Qambar va Tursunoy Qambar Salimjonning onasi bo'laman. Nurafshon shahri O'rta Chirchiq tumanida turaman. Meni o'g'lim vaksina olgani borganda tekshirmasdan vaksina ukollarini qildi. Shu bilan o'g'lim mazasi qochdi. Bilan 3 marta skorilarni chaqirdik, qop ketishmasdi. 3-uncisida keyin o'zi shunday holat deyishdi. 3-uncisida o'g'limni olib ketinglar deb iltimos qildim, qop ketishdi. Nurafshon shahar tibbiy kasalxonasiga olib bordi. Lekin o'g'limni olib borgan zahoti tekshir qilishib hali hali unaqa-bunaqa qilib rentgen qilishdi. O'g'limni apparatlarga tushirmay reanimatsiyaga olmasdan shoshilinchga o'tkazishdi. Aytdim o'g'lim mazasi bo'lmayapti, ko'rib turish o'zi shunchaki shu holat deyishdi. Yaxshi tekshirishmasdan shu vaksinani oldi. Bolam bu dunyodan ko'z yumdi. Aziz yurtdoshlar, agar bolalaringiz vaksina oladigan bo'lsa, yaxshi tekshirtirib olinglar. Meni o'g'lim qo'lim og'riyapti desam, hech narsa qilmaydi deb vaksina qilishdi. O'g'limni kech shoshilinch yaxshi qarashmadi doktorlar. Mazas boshda ukol qilurdi, shu yuragini tekshirish aytdim, nafas ololmayapti dedim. Ular shoshilinchdan reanimatsiyaga o'tkazishmadi. Qoni 90 va 50 bilan borgandi. Ular shunga qarshi ukollarni yaxshi qilishmadi. Reanimatsiyaga olib kirib ketishib, bolamni o'ldirib olib chiqib berishdi. Tuzalib ketadi dedim, dunyoni dori-darmonini olib kirib berdim. Voy 15 minut o'tmasdan bolamni sabr tilingiz deb jonini o'zim olib chiqib berishdi. Aziz onalar, bolalaringizni albatta tekshirtirib vaksinalar oldik. Voy meni bolamni o'ldirib qo'yishdi. Ey Allohim, shu bolagini ham o'ldirganlarga, doktorlarga o'zinglar ish qilib chora ko'ringlar. Meni bolam o'lib ketdi 38 yoshida. 4 bolasi qoldi bolamni. Shuni yetim bo'lganim bolam, jonim bolam. İltimaslardan, doktorlardıca çare kuruyorlar. Beni şundan bana ölüp gitti uğradım. Bana ölüp dörtte bana sildim, fark etti. Kim bakar uğrarım, benim babalarını. Ay canım balam, canım balam, canım balam. İltimaslardan,
Doktorlarga chora ko'ringlar. Shundoq bolam o'lib ketdi ya, shundoq bolam o'lib ketdi ya. Doktorlar qarashmadi, ko'ringlar, ikki marta top ketmadi, uchinchisida zo'rg'a olib ketdi, iltimos qildim. İltimas. Nurarshon shahar tibbiy kasalxonasida jon berdi bolam. Sharoiti yo'q, yangi xo'jalik, qandoq qilaman, to'rtta bolasi bilan o'ldirib berishdi bolamni. Chora ko'rishidan iltimos qilaman, talab qilaman. Men bir ona, men bir farzand.